Bunda olğanda hazırmış o pəd ornunda birmə. Atışqılıq naqsı Sensako degan muzikaning pəd ornunu bir tushundirib birmə. Qo'shmag'anlar doimda meni oldida qo'shib olinglar. Qo'shib olib yuraklarni bir o'tib, mushtarisini o'rgansang bo'ldi. Ondan keyin hamma izchil haqsiz nolda muzik o'rgansam bo'ldi. Duta chalishni bilmaydigan, qandoq o'rganishni bilmayotgan nol sayyorga bolalarga men 8-10 naqshga chog'idek qo'g'icha haqsiz o'rgatib qo'yman. Butunlay haqsiz. Shu muzikani o'rgangan boti deydigan azizlar bo'lsanglar, aldı doyunda meni qo'shib o'tib, undan keyin undidor qo'shinglar. Undidor qo'shsanglar, masalanki, shu shoq usluq naqshlar bo'lsin yoki mo'ng naqshlar bo'lsin, bir mo'chan pul olmay haqsiz o'rgatib qo'yman. Mening undidor nomerim 176 99 17 71 41. 176 99 17 71 41. Bunda bo'lsa, biz darsni boshlayaptik. Qo'l urishi oldin qatima bir dapagan bu darsni. Lekin bu müzik o'rganishda kallangni bak bu murakkablashtirib o'tmay, ancha urish, qo'lga urish, mancha qo'lga urish deganlarni kallangga kirgizib olmay, mo'ng naqshlarda eng oxirgisini besimliq tashlasak bo'ldi. Endi qo'l urishni deb bir bo'ldim, o'ng qo'l ham sol qo'lda. 5-pədə, yana 1 2 3 4 5-pədə. 5-pədədən baraqlam 10-pədə kilimizə. Pərdədən 10-cu pərdə 9 7 9 9-nu qoyub etməyə 10 şununla 5-ə yenib çıxdınız 5-dən 3 3-dən 7 3 7 Endi 5 ile 6'nın arasında bir yerim pədə var, ritmek pədədən birisi. Ritmek. Endi 5'ten 8 5'ten 7 buğumuz. 5'ten 7 boğduq. 7'ni qoyub etməyə turub 9-cu pədəni çimşək barmaq. 10 Qaytarması 5 3 Yeni yeri pəd
3-5. Bir kubutlu müzika bu. 3 kubut. Okşaş bana da avazı oldu. Şu müzikini qiyinlashtirib olmay men deplegan bo'yicha oddiy az-azdan ulab o'rganinglar. Men yana o'sha yangi darslarni do'yinga chiqarib turaman. Zodi bir o'rgangan botdi meniki deydiganlaringiz azizlar bo'lsanglar meni oldi do'yinda qo'shib olib, undan keyin undidor qo'shing. Undidor qo'shsangiz men maxsus shaxsiz bolalarni yetaklab boradigan darsxona bor. Darsxonaga kirib bir qo'lliq soat o'rgatib qo'yaman. Sizlardan pul olmayman. Kishilar qatim chiqarilgan mazmun muzika texim isil mung sho'x darslarni berib boraman. Shuning uchun men do'yinda meni oldin qo'shib olsangiz, men darsni yangi dars ishlab shunda do'yin avatganlik birinchi qilib sizga bordi. Yana men buningdagi texim bakmishlar tushunishli dars berishga tirishaman. Bu derslerim faqat 0 saviyadagi, shu 0 dan muzik o'rganmoqchi bo'lganlarga shularga men tayyorladim. Ustamlar, do'ttani veshi chevitadigan, telektor chevitadiganlar sirib o'tib ketsa bo'ldi.